Yetti xazinaning biri. Hilola Hamdamova. Bu safargi suhbatimiz kim bo'lsam ekan mavzusida bo'ldi. Sinfimiz qizlari shifokor bo'lishdan boshlab dizaynerlik kasbini maqtagancha gaplarini tugatishdi. Ularning balandparvoz gaplaridan o'ylanib qoldim. Hammasi shifokor bo'lib ketsa, qishlog'imizda yangi ochilayotgan konserva zavodi, sut mahsulotlarini qayta ishlash sexida kim ishlaydi? Navbat o'g'il bolalarga keldi. Men uchuvchi bo'lmoqchiman, dedim navbat kutmay o'rnimdan turib. Avval karra jadvalni yodlab ol, dedi yonimda o'tirgan Nuriya va ko'ylagimning yengidan tortib joyimga o'tqazdi. Sinfda yengil kulgi ko'tarildi. O'rtoqlarim birin-ketin o'z orzularini ayta boshlashdi. Navbat sinf Sardorga keldi. U negadir gap boshlagisi kelmay jim turib qoldi. Sardorning eshagi bor, shuni boqib yuraveradi, dedim o'rtadagi sukutni buzib. Negadir bu gapimga hech kim kulmadi. Men, dedi Sardor kattalarga xos vazminlik bilan. Bu haqida ko'p o'yladim va aniq qarorga keldim. Dehqonchilik yetti xazinaning biri. Men dehqon bo'lmoqchiman, chunki yer insonni boqadi. Dehqon so'zi ingliz tilida fermer degani. Qishlog'imizga tajribali, yer tilini biladigan fermerlar juda kerak, dedi o'qituvchimiz Sardorning gapini ma'qullab. Men o'z yerim, traktorim bo'lishini orzu qilaman. Kelajakda yerdan yaxshi daromad olib, maktab, bog'chalarni ta'mirlashga homiylik qilmoqchiman. Hosildorlikdan tushgan daromaddan qishlog'imizni obod qilishga hissa qo'shishni istayman. Yangi ish o'rinlari ochish uchun bizga zarur bo'lgan korxonalar qurmoqchiman. Mahsulotlarni yaxshi saqlash uchun sovutish ombori qursam deyman. O'rtog'imning bu gapiga hamma qarsak chalib yubordi. Sardor o'zi yaxshi bola, faqat 5 bahoga o'qiydi. Sinfga ham 4 yildan beri sardorlik qiladi. Sinfdoshlar uning gapini ikki qilishmaydi. Oradan 1 oy o'tib, Sardor eshagini chiroyli to'riq otga almashtirdi. Otasining aytishicha, qish bo'yi boqilgan novvosning puliga olishibdi. Biram chiroyli ot ekan. Aqlliligini aytmaysizmi? Bir vaqtlar eshagini masxara qilganimdan uyalib ketdim. Boshida qashqasi, oyog'ida taqasi bor, yollari uzun otga juda havasim keldi. Bug'doy o'rimi boshlandi. O'sha kuni otam o'rtog'imning ot aravasida 50 bog'lam somonni uyga tashib qo'yishimni aytib, ishga ketdi. Bu aravam biror bir shartni bajarganga xizmat qiladi, dedi Sardor kutilmaganda. Agar sen karra jadvalini yodlab bersang, somoningni tashib beraman. Kutilmagan shartdan shoshib qoldim. O'sha kuni uning imtihonidan o'tolmay, somonni uyga tashib kela olmadim. Otamdan dakki eshitmaslik uchun tuni bilan karra jadvalini yod olib chiqdim. Ertasi kuni Sardor imtihon natijasiga qarab, atigi 4 bog'lam somonni uyga olib kelib berdi. Xullas, 5 kun deganda somonni tashib tugatdik. Otasiga rahmat, dedi otam bir kuni. Bugun kombayn buzilib qolgan edi. Allaqayoqdan kerakli ehtiyot qismini topib keldi va birga tuzatishdi. Kallasi butun bola ekan, deya otam Sardorni maqtab qoldi. Uning otini minish uchun ancha-muncha misol masalalar yetishimga to'g'ri keldi. Maktab boshlanganda matematikadan ancha yaxshi baholar olayotganini sezdim. Hozir Sardor bilan bir kollejda o'qiyapmiz. U qishloq xo'jalik mashinalari mexanizatsiyasi, men hisobchi buxgalter yo'nalishidaman. Kelgusida kreditga traktor olar emish. Yana oliygohga o'qishga ham kirar ekan. Har safar menga, yaxshilab o'qi, mening ravnaq fermer xo'jaligimning hisobchisi sen bo'lasan. Dehqonchilik 7 xazinaning biri. Bu xazinaning kalitini faqat senga ishonaman, deydi. Hozir ta'til vaqtida bir fermerning hisobchisiga shogird tushganman. Kasbimning sir asrorlarini o'rganyapman.
Do'stim esa erta tongdan dalada javlon uryapti, yer bilan tillashyapti. Kechqurunlari kelgusi yil oliygohga kirish uchun kitoblar o'qiyapti. 7 xazinaning birini zabt etmaguncha qo'ymayman, deydi u. Menga karra jadvalni o'rgatib, kasb tanlashimga ko'maklashgan, shunday mehnatkash, to'g'ri so'z, dangalchi do'stim borligidan faxrlanaman. Siz bu fikrimga nima deysiz, aziz o'quvchi?